Jilimi? Ekskavator, vodovoz mashinalaringizni ham tuzatib yuboramiz. Ustani zo'ri mana shu yerda, tez kelinglar kelib. Mana Uazik, Jiguli, Mercedes, Trailblazer, tramvay, trolleybuslarni karbyuratoridan kirib, guli shitilidan chiqib ketadigan ustalar bor. Pastga o'tib ketmaymiz, adashmaymiz. Kep qolinglar mana ustaxonamizga, bir chiroyli xizmatlarimiz bor, xudo xohlasa. Valaksalak. Ha. Ya bu yoqqa 85 ming pul qo'yib qo'yuvdim. Qani o'sha? Jiguli egasi olib ketdi. Pechkasiga koreyskiy motorchalik pechka qo'yib beraman deb qo'yib bergan ekansiz. Bitta musurri. Bu jonivor. Ya o'char. Shunaqa qilib yotibdi, manga nima? Nima olib ketadi o'zi uni? Bilmadim, olib ketdi. Nima berib yuborasan san? Yirtilibdimi? Uzr endi, jahlim chiqib ketdi-da. Xotinni qo'li gul, tikib beradi umuman, yamalgani ham bilinmaydi. Faqat sizni xotiningizni qo'li gulmi? Bizni ham xotin zo'r, dahshat. Mana shuni kecha yuvib beruvdi. U вообще yuvilgani bilinmayapti. To'xta. Sen hozir bizni xotinni ustidan kuldingmi? Bu yoqqa.